Assalomu alaykum, Salohiddinus kanalini hurmatli obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan birodarlar, otishqovozlari. E'tiborlaringizga bugun bir donagina qora bayir bor ekan, o'sha narx-navolarni yoritib e'tiborlaringizga havola qilamiz akalar. Ko'rib turibsizlar, buni ulag'i o'ta chiroyli desidan ekan bu borka. Biz Andijon viloyati Shahrixon tumani Naynavo qishlog'idan videorolikimizni boshladik akalar. Bobomurod polvonimiz bizga choptirib chiroyli qilib ko'rsatib beradi. Buni qaranglar, mashalloh. To'xtating-chi. Ko'kraklarni bir qator ko'rsatib, ziyon o'tkazib yormang, ko'rishlaringizni tavsiya qilaman akalar. Narx-navolarni yoritib sizlarga hammasini, necha yosh, bo'ylari, hamma to'liq ma'lumotini berishga harakat qilamiz akalar, ukalar. Like bosib, bir dona likeni bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Buni qaranglar, arqalarini. Mashalloh. Buni faqat sovutish kerak ekan-da, uka. Buni qaranglar. Gazi ham nihoyatda kuchli ekan jonivor. Barakasini bersin. O'ta go'zal ekan. Necha pullardan qaytilyapti endi aka bunga? 3000 aytilyapti, xudo xolasa. Barakasini bersin, 3000. Qani choptirinchi, bir yurgizinchi. Mana akalar, narxini ham eshitdik, xudo xolasa 3000 deyilyapti. Xudo xolasa o'tib berasizmi buni? Kelishtirib, xudo xolasa. Masha'Alloh, barakasini bersin. Yoshi qanaqa buni aka? Yoshi 6 yashar. Xudo xolasa. Zoti Qorabayir. Qirg'izistondan tushgan. Qachon kelgan Qirg'izdan aka? O'tgan yili keldi ekan. Mana qaranglar akalar, buni yurishlariga ham, pahotkalariga ham e'tibor qilib qo'yinglar. Mana qaranglar, qanaqa ko'rinyapti sizlarga. Oh, mashalloh. Mana qaranglar. Juda chiroyli lekin. Buni bo'yini aytsam akalar, bo'yi ham 1.70 dan kam chiqmasa kerak. Chiqadi, xudo xolasa 1.70. 1.65 bilan 70 o'rtasi degan akalar. Agar ma'qul kelib, kimgadir yoqqan bo'lsa, bir gazini bosib telefon qilib, akalar, ukalar, hozir ekranlarda telefon raqam qo'yib ketamiz. Bemalol telefon qilib, savdoni qilib olishlari mumkin akalar. Yana hozir kamini so'raymiz, necha pullargacha o'tib beradi. 3000 deb narx aytilyapti. Narxlar aytilaveradi. Endi savdoni qilib, xudo xolasa realni oladigan akukalarimiz bo'lsa, olaverasizlar akalar, savdoni qilib. Tavsiya qilaman lekin, nihoyatda chiroyli, gazi kuchli. Qani choptiring, ha. Qani akalar. Changini chiqartib yuboryapti, endi qaranglar. Ularga javob deyishyapti, xudo xolasa ularga bor. Mashalloh, mashalloh, barakasini bersin. Hammaga nasib qilsin, mana shunaqa otlardan boqish akalar. Buni qaranglar. Judayam chiroyli lekin. Akalar, mana shunaqa otlardan boqish. Shep, buni necha pulgacha o'tib berasiz endi? Bo'ladigan qilib yopishtirib, narx aytingchi. Har dollar bo'lsa aloqaga chiqishaversin, kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Qancha mo'jalingiz, yaqin qilib aytavering. Mo'jalimiz bilmaymiz. 3000 bilan gaplashib o'tib beriladi, xudo xolasa. Kelishtirib beramiz. Xudo xolasa qo'yiladigan nomerlarda ekranga yozamiz akalar, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib bemalol savdoni qilib olaverasizlar lekin. Yoshi 6 yosh, xudo xolasa. Bo'ylari ham shu 1.65 bilan 1.70 ga yaqin ekan. Juda yaxshi. Judayam zo'r lekin. Hammaga nasib qilsin mana shunaqa otlardan boqish. Bo'ldi, shu yerda to'xtating. Shu yerda to'xtang. To'xtating. Bo'ldi. Jonivorni qaranglar buni. Buni qaranglar. Oyoqlarini ham sekin ko'rsatib o'taman akalar, ko'kraklarini, toshlarini ham ko'rib qo'yasizlar. Buni qaranglar. Judayam zo'rlar ekan. Bo'ydor ot ekan lekin. Gazi ham nihoyatda kuchli. Faqat sovutish kerak ekan-da buni aka. Xudo xolasa gazi nihoyatda kuchli ekan lekin. Mana qaranglar, dirsillab turibdi jonivor. Qamchi shart bo'lsa ham haqiqatda. Bu akamizda qamchi ham yo'q ekan lekin, to'g'ri. Barakasini bersin. Hammaga nasib qilsin mana shunaqa chiroyli otlardan boqish.
Ulaq tushdim ulaqa yaqin orada. Ulaqqa sapyorlarini. Ulaqqa bor, xudo xolasa. Ulaqlari bor. Barakasini versin ulaqlariga javob, xudo xolasa. Akalarimiz aytishi bo'yicha ulaqqa tushib chiroyli ulaqlar bo'lgan ekan. Yana akalar sizlarga tavsiya qilaman, kelib ustida ko'rib olganga yetmaydi lekin akalar. Ustida kelib ko'rib savdolik qilib olaverasizlar lekin. Onlayn ham sotilaveradimi aka? Kelishilib qolsa? Bo'laveradi akalar. Siz xohlagan usulda olinaveradi, sotilaveradi bu otimiz akalar. Eng yaxshisi keling aka ustida bir ko'ring, maza qilasiz lekin. Ishqvoz bo'lib qolasiz aka, o'zi ko'rib ustida bir maza qilib, minib savdolik qilib olganga yetmaydi. Buni qaranglar. Manzilimizni yana qaytarib o'taman akalar. Andijon viloyati Shahrixon tumani Naynavoq qishlog'idan chiqaryapmiz akalar hozir. Bugungi tislomiz 7-may. Hafta kuniga seshanba 2024-yil. Mana barakasini bersin. Hammaga nasib qilsin mana shunaqa chiroyli otlardan boqish. Rahmat akalar, ukalar, sog' bo'lasizlar. Naqlar aytilaveradi, gazini bosib, suvdanini qilib olaveramiz. Ot ichqozlariga ham podelitsa qilib qo'yasizlar mana shu videoni.